Qirg'iziston Respublikasining Botkent viloyatining 3ta tumaniga sel keldi. Jenish qishlog'ida 5 yoshli bola halok bo'lgani aytilmoqda. Viloyatdan jami 1000dan ortiq aholi evakuatsiya qilingan. 47 ta uy, 5 ta ijtimoiy obyekt, transformatorlar va boshqa uy xo'jaliklarini suv bosgan. Eslatib o'tamiz, kuni kecha Shohimardonga ham sel kelgani aks etgan videolar tarqalgandi. O, forter ketdi. O, navlar ham qiymildayotadi. Doni, apteka ham qiymildayotadi. Daniyar, apteka manyaka jildi bro. Daniyar, apteka ketti bro. Bana o kalmiyonda ayıldı polunu cilt etti sen. Jordan'a çıksak topta olur. PMCS eminler ki Jordan çakırış gerekten. Akeler bana. Maytaptan çıkada tike kuca yürmeyle. Sel taşı yaptı yolga.